Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun sizlar bilan mazali, chiroyli bo'lib chiqadigan xonmanti tayyorlaymiz. Xonmantimiz uchun bizga kerak bo'ladi 2 dona sabzi, 2 dona kartoshka va 3 dona o'rta kattalikdagi piyoz. Ushbu masalliqlarimizdan kartoshka va sabzini qirg'ichdan chiqarib olamiz katta tishidan va piyozimizni to'rburchak shaklda to'g'rab olamiz. Hamma masalliqlarimizni bitta tog'orachamizga solib, aralashtirib olamiz va uni ustidan farshimizni ham solamiz. Ushbu masalliqlarni oilangiz soniga qarab ko'paytirib yoki kamaytirishingiz ham mumkin. Endi go'shtimizni ustidan tabga ko'ra ziravorlarimizni ham qo'shib olamiz. Hamma masalliqlarimizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Biz xamirimizni oldindan tayyorlab qo'ygan edik, yaxshilab tindirish uchun siz ham shunaqa qilsangiz bo'ladi. Oddiy sho'r suvga xamirini olib qo'yib, 10 daqiqaga tindirib, yana qaytadan zuvolachani shakl berib, yana 10-15 minutga tindirib qo'ysangiz, shunda xamiringiz yanada yoyilishga oson bo'ladi. Bu arada suvimizni ham baland olovda qo'yib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ko'rib turganingizdek, xamirimiz ham tayyor. Xamir yupqa qalinligini stol ustidagi silikon vaymatni ko'rinib turganidan ham bilsangiz bo'ladi. Endi yoyilgan xamirimizning ustini yog'lab olamiz. Ko'p yog'lamaymiz va ustidan boya qilgan nachinkamizni yaxshilab solib olamiz. Endi xuddi ko'rsatilgan tarzda xamirimizni o'rab olamiz va kesib chiqamiz. Xonmantilarimizni o'rta kattalikda kesib, yog'langan mantiqasqonga joylashtirib chiqamiz va tagi baland holda qaynab turgan suvimizni ustiga joylashtirib olib, 40-42 daqiqaga ustini yopib qo'yamiz. Bir xil tarzda olgan zuvolamizni ikkinchisini ham yupqa qilib yoyib olamiz va ko'rsatilgan tarzda domaloq shakllarda kesib chiqamiz tarelka yordamida. Kesib olgan xamirlarimizni ichiga nachinkasi uchun oddiygina farsh, blenderdan chiqarilgan piyoz, ziravorlar va birozgina suv bilan aralashtirib olamiz va xamirimizni ichiga solib ko'rsatilgan tarzda yonlarini yopib chiqamiz. Endi cheburaklarimizni qizib turgan yog'imizga solib, ikki tomonini ham chiroyli qilib qizartirib olamiz. Mana cheburaklarimiz ham tayyor, bularni ham qilib ko'rasiz degan umiddaman. Mana xonmantilarimiz ham tayyor, juda ham mayin, mazali bo'lib chiqadi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Kanalimizga obuna bo'lishni, like tugmasini bosishni va o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldirishni unutmang. Bizdan yangi chiqqan videolarni ko'rmay qolmaslik uchun qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.